O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi yana ko'tarildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Eng tezkor xabarlarni birinchilardan bo'lib kuzatish uchun marhamat kanalimizga obuna bo'lib like tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Markaziy bank 23 noyabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 14.70 so'mga ko'tarilib, 10756 so'mni tashkil etmoqda. Yevro kursi 2.25 so'mga pasayib, 12133 so'mni tashkil qildi. 1 Rossiya rubli esa 1.36 so'mga arzonlashib, 145.18 so'mni tashkil etmoqda deyiladi xabarda.